Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qilayotgan joyi yo'q. Qilayotgan pulingizga 10 barobarini olyapsiz. Ayollar iltimos qilaman, bunaqa bo'ladigan bo'lsa, hozir mana shu yerda 4 tana aytib, 5 tana ketaveraman. O'zlaringiz bilib o'tiringlar. Uzoq yaqindan kelganlar. Bu boshqa konsertda qilasan unaqa narsalaringni. Kim o'tiramiz? Shunaqa gap kerak. Turadi, ber, hamma qilayotganlarni bajaratib ko'ring. Ber, turadi, ularga. Hamma turib ketdi. Hamma indamay turib chiqib ketsa ekan shu payt ha? Nima baqirsin deb. Dayti svet zal. Zalni man odamlarga ko'ryapman. Ana endi qarab turib gapiring. Kim edi? Baqiryapti. Chiqing deyapti. Men de razbor qilib ketaman. Nima bala? Qayerga keling siz baqiryapti. Turib kelingiz siz deyapti. Nima deyapsiz? Ana, janjal. Ana parda bo'layotgan bo'lsa, mana saroy qarayotganlar Mansur jon boshchiligida juda ko'tara qasr qilib. Ko'tar pardani, nima qilasan aytdi, yarimga osib qo'y. Parda bo'lsa, mana Mansur, ayi. Hala qilyapsan konsertni davom ettirib ishlar. Ashlay demasan, nima qilayman, gapirayman, kuniga ikkita seans bo'layapti. Konsertlaring qo'shimcha beryapmiz. Endi qani, qo'llatadigan ham mandan talab qilasan. Muncha janjal qiladi. Qilmasa ham, oy voy. Azizlarimiz, manimcha bir narsa tiqilib qolgan. Beshin. Pardani bitta tushirib ko'tarib olasizlarmi? Mansurjon kim bor edi? Nazir Shokir.